sendan harom oyda urush qilish haqida so'rarlar unda urush qilish katta gunoh allohning yo'lidan to'sish unga kufr keltirish masjudul haromdan to'sish uning ahlini undan chiqarish allohning huzurida undanda katta gunohdir fitna qatldan kattaroqdir deb ayt agar qodir bo'lsalar sizning diningizdan qaytargunlaricha sizga qarshi urush qilaveradilar sizdan kimda kim, kim dinidan qaytib kofir holda o'lib ketsa ana o'shalar bu dunyoyu oxiratda amali habata bo'lganlardir ana o'shalar do'zax egalaridir ular unda mangu qoluvchilardir albatta iymon keltirganlar hijrat qilganlar va allohning yo'lida jiddu jahd qilganlar ana o'shalar allohning rahmatini umid qiladilar alloh mag'firatlidir rahmlidir